Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aziz jamoa, hurmatli ustozlar, qorilarimiz. Janobi Alloh subhanahu va taologa hamd va sanolar aytamizki, aynan sizni qalbingizni o'zining masjidiga burdi, o'zining kalomiga burdi, o'zining barokatli oyiga, o'zining ibodatiga burdi. Ramazonni boshdan beri mana ixlos bilan, sabr toqat va muhabbat bilan taroveh namozida Allohning kalomini, go'zal tilovatlarini eshitdingiz. Bugun esa uning xatmonasiga mana birga ishtirok qildik. Hozir. Mana shu oy boshidan beri qilgan ishingizning xulosasi, yakuni bo'ladi. Ya'ni duosi bo'ladi. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu, buyuk sahobiy, payg'ambar alayhisalomga 10 yil xizmat qilgan, umrlarini so'nggi 10 yilda Rasulullohning yonlaridan ajramagan bu kishi. Ana shu zotning bir gaplari bor. Ma'a kulli khatmatin da'watun mustajaba. Har bir xatmi Qur'on o'zi bilan birga ijobatlik duoga egadir deganlar. Mana hozir Ramazonda avvaldan beri qilgan xatmi Qur'oningizning ijobatlik duosiga keldingiz. Men ko'p ma'ruza qilmoqchi emasman birodarlar. Chunki hozir bugun duo vaqti. İnşallah kerim. Fakat kısaca sizlerge zavkınızı aşırı tutun. İstirahat olsun. Çünkü teravih namazı rahat gibi okuladığı namaz. Teravihinin ismi, gayesi yüzüne çıksın deyip bir acayip bir mavzuda yapabilir mahçumun. Acayip bir mavzu ikerliğini sözümüz devamında inşallah özünüz bile olasız. Sonra doğrudan doğru duayı ötemiz. Va hammamiz ohista ofiyat bilan tarqalamiz. Faqat ungacha birodarlar sokinlik bilan ishlaylik. Bir oydan beri qilayotgan mehnatimizni mukofotni yo'qqa chiqarib qo'ymaylik. Mutaxassislar o'zlari yaxshi sifatlik apparatlarda olishyapti. Inshaalloh karim bu lavhalar hammasi chiroyli qilib efirga qo'yiladi. Har xil sifatlarni olib eshitolmay chalib qolmang. Marhamat, mening hozirgi gaplarimni diqqat bilan eshiting. Men bugun sizlarga balkim shu vaqtgacha eshitmagan bir ma'ruzangizni gapirib bermoqchiman. Imom va Abu Hatim Sijistoniyning An-Nahla degan kitoblari bor. Ali karramalloh vajhahudan bir hadis rivoyat qilganlar. Payg'ambar alayhisolatu vasallam o'sha hadislarda aytadilarki, akrimu nahlakum ammatakum li'annahu aw li'annaha خلق من طين الذي خلق منه آدم عليه السلام. لكن bu rivoyatni aksar muhaddislar mavzu degan, to'qima deganlar. Ammo bu rivoyat bor. Mavzu rivoyatni mavzu rivoyat deb naql qilish muhaddislar istilohida joiz. Aynan mavzuatlarning orasidan ushbu rivoyatning bahsi katta. Shuning uchun ulamolar naql qilishadi. Lekin albatta mavzu deb qo'yishadi. Men ham sizlarga bu hadisni naql qilyapman. Mavzu ekanligini, to'qima ekanligini omonat tariqasida aytayapman. Lekin nimasi to'qima birodarlar? San'at to'qima bo'ladi. San'at. Chunki bu hadisning san'atdagi urva degan zot Alidan rivoyat qilinyapti deyiladi. Muhaddislar o'rganib chiqqanlarki, Urva bu Ibn Hajar Asqalani Sharh Sahihul Bukhari Fathul Bari da aytadilarki, Urva lam yara Aliyan li'annahu kana min sigari tabi'ina. Urva Alini ko'rmagan. Chunki u kichkina tabi'inlardan bo'lganlar. Katta tabi'inlar Ali sahobalarini ko'rib hadis rivoyat qilishgan bo'ladi. Bu kishi kichkina tobein. Ular sanoqlik sahobalarni uzoqdan ko'rib qolgan bo'ladilar. Alini ko'rmagan deydi. Qanday qilib bundan rivoyat qilsin deb bu rivoyatning sanadini mavzu deganlar. Ammo ma'nosi
ma'nosini sahih degan ulamolar ko'p bo'lgan. Mana shu ma'nosini aytmoqchiman sizlarga. Nima deyaptilar? Eshitganmisiz orangizda birortangiz bu hadisni? Payg'ambar alayhisalom aytayaptilarki, ammangiz bo'lgan xurmo daraxtini hurmat qilinglar. Ammangiz deyaptilar. Amma kimga aytiladi amma deb? Ota tomonidan otani opa singillari amma deyiladi. Ona tomonidan esa xola, xola deyiladi arab tilida. Hazrati Odam yavalgan loydan ortib qolgani ekilganda xurmo chiqqan deydilar. Hadisda shu gap aytilyapti. Ammangiz bo'lmiş xurmoni hurmat qilinglar. Chunki u Odam alayhissalom yaralgan loyning ortig'idan yaralgan dur deyiladi. Mana shundan boshladik bugungi suhbatimizni. Haqiqatan ham boshqa rivoyatlardan keladiki, Hazrat Odam yaralgan haligi loy qorilgan loydan oshib qoladi. Uni ekadilar, xurmo daraxti chiqadi. Xurmo daraxti bu gapning aytilishiga sabab Qur'on, Qur'oni Karim. Mana Ramazonni boshdan beri eshitdingiz. Qur'oni Karimning o'zida sarohatan 20 ta joyida Alloh taolo xurmoni zikr qiladi. 20 ta joyida. Hali ishora so'zlardan tashqari ochiqcha xurmo daraxti, xurmo mevasi yoki uning xurmoning turlarini 20 ta o'rnida Qur'on zikr qilgan. Payg'ambar alayhisalom hadislarida esa qayerda xurmoni zikr qilgan bo'lsalar, uni maqtab zikr qilganlar. Hozir bir qancha rivoyatlarni tez-tez vaqtingizni olmaslik uchun ma'nosini aytib beraman. Birinchisi, min sahihayni Imom al-Buxoriy va Muslimning rivoyatlarida kelgan muttafaqun alayh hadis. Muttafaqun alayh hadis deb qanday hadisga aytiladi? Kim aytadi? Muttafaqun alayh hadis. Qanday hadis va uning darajasi qanday? Affarin. Imom al-Buxoriy bilan Imom Muslim ittifoq bo'lib rivoyat qilgan matn muttafaqun alayh. Muttafaqun alayh degan ittifoq qilingan hadis degani. Darajasi eng baland bo'ladi. Bu shunday hadis. Hazrat Umar radhiyallohu anhu ning o'g'illari Abdullohdan rivoyat qilinadi. Bir kuni payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam sahobalarga savol berdilar. Qani aytinglarchi? Daraxtlarni ichida insonga o'xshaydigan qaysi biri deb so'radilar. Shunda odamlar variantlar aytishdi. Falon daraxt, u daraxt, bu daraxt deyishdi. Oxiri o'zingiz ayting ya Rasululloh deyishdi. Payg'ambar alayhisalom xurmo daraxti dedilar. Xurmo daraxtini insonga o'xshatdilar. Ya'ni xurmo daraxti o'zining tagini nihoyatda toza tutadi. Har qanday daraxtning tagi toza bo'lmaydi. Shirat tushadi, bargi tushadi, bargi quriydi, u bo'ladi. Xurmo daraxtini borib, men o'z ko'zlarim bilan bog'larini ko'rib kuzatdim. Xurmo daraxtining tagi toza bo'ladi. Insonga o'xshatdilar. Xurmo daraxtini tepasidan uzib qo'ysa ham, kesib qo'ysalar ham, xurmo daraxti qurib qoladi. Odamga o'xshab. Daraxtlarning ichida yagona xurmo daraxtining yuragi bor. Yuragi bor. Yerdan bir metrcha tepa masofa ko'tarilgan joyda xurmoning yuragi bo'ladi. Bu haqda sahih rivoyat bor. Usoma ibn Zayd radhiyallohu anhuma, Hibbur Rasulning o'g'li, Payg'ambar alayhisalomni yaxshi ko'rgan sahobalari, Zaydning o'g'li Usoma kimning o'g'li edi? Ummu Ayman Barakaning o'g'li edi. Ya'ni Habash ayolining bolasi bo'lgan. Otasi oq tanlik, onasi qora tanlik bo'lgan bu sahobani. Lekin Usoma onasiga tortgan edi. Qora tanlik edi. Odamlar gapsuz qilishardi, bu Zaydni o'g'li emas deyishardi. Payg'ambar alayhisalomning yaxshi ko'rgan zotlari haqida gapsuz qilishardi. Oxiri qiyofadan aniqlaydigan mutaxassisni taklif qilganlar. Ota bolani yonma-yon o'tirgizib qo'yib, boshiga chopon yoqib qo'yishganda oyog'ini chiqarib qo'yishgan. Qora oyoq, oq oyoq turibdi. Ikkita qora oyoq, ikkita oq oyoq. Ana shu oyoqlarga qarab aniqlab ber deyilgan. Bular kim bir-biriga? Haligi qiyofachi qarab bular ota bola degan. Bo'lmasa oq tanli bilan qora tanli o'xshatib farosati shu qadar kuchli bo'lar ekanki, bular ota bola deganlar.
Hazreti Peygamber aleyhisselam xursand bo'lganlar. Buni Oyisha onamiz rivoyat qildilar. Hujraga xursand bo'lib kirdilar. Ana ularda ovozi o'chadigan bo'ldi, munofiqlar aytayaptilar. Ana ularda ovozi o'chadigan bo'ldi. Usoma Zaydning o'g'li ekanligi isbotlandi deb xursand bo'lib kirdilar. O'zlari bilardilar, lekin odamlar ichida gap so'z bor edi. Ana shu Usoma ibn Zayd qora tanlik onasini nihoyat hurmat qilardi. Bir yili Madinada xurmo qimmatlashib ketdi. Juda qimmatlashib ketdi. Kimning bir dona xurmo daraxti bo'lsa, u odam boy hisoblanadi. Arablarda sigirning o'rnida xurmo daraxti. Bir kuni onasi dediki, Usomaga xurmoni yuragidan kelyapti. O'zi bitta daraxti bor ekan Usomani meva beradigan. Bir daraxt o'rtacha 80-100 kilo xurmo beradi. Arablarda ovqati bu. Bundan boshqa narsa ham xurmodan bo'ladi. Xurmo hamma narsa ishlatiladi. Poyasi ham ishlatiladi, tanasi ham ishlatiladi, meyvasi ham ishlatiladi, donagi ham ishlatiladi, yog'i ham ishlatiladi, suvi ham ishlatiladi, kiyim ham qilinadi, binoga ishlatiladi, ovqat qilinadi, dori qilinadi, hokazo. Hammasi ishlatiladi. Hammasi insonga tushadi. Qand kasalligi bor odam shirinlik yeyolmaydi. Lekin qand kasalligi bor odam xurmoni bemalol yeyadi. Xurmo zarar qilmaydi. Xurmo foyda qiladi. Onasini yaxshi ko'rgandan Usoma bisotdagi bitta qimmat bo'lib turgan mahalda xurmoni daraxtni yuragini olib onasiga yetiradi. Pishirib berib yetiradi. Albatta yuragi olingan xurmo daraxti o'ladi. Hosil bermay qoladi. Shunda odamlar Usomani malomat qilishadi. Ey Usoma, xurmo pul bo'lib turgan mahalda sen bisotingdagi bitta daraxtingni qurbon qilding. Onam uchun dedilar Usoma. Agar bundan boshqa qancha daraxtim bo'lib, onam hammasini yuragini yeyman desalar, hammasini onam uchun fido qilaman deganlar. Ya'ni daraxtning xurmosi bo'ladi. Xurmoni urchitayotganlarda, haligi gullatish deydi, changlatayotganlarda erkak va ayoli bo'lar ekan. Borib mutaxassislardan shuni so'rab bildim. Erkak va ayoli bo'ladi. Odatda boshqa daraxtlarning gulini erkak ayolga ajratishadi. Xurmo daraxtining o'zi erkak va ayol bo'ladi. Ya'ni bir-biriga payvandlaganlarda erkak va ayolni payvandlasagina xurmo bitib ketar ekan. Ikkinchi hadisni hadis davom etyapti. Yo'lda qaytayotib ota bola Umar bilan o'g'li Abdulloh gaplashib kelishyapti. O'g'li Abdulloh otasiga aytdi: "Otajon, men uning xurmo daraxti ekanligini bilardim" dedi. Shunda Hazrat Umar: "Nega aytmading? Bilgan bo'lsang." Abdulloh hayo qilgan bo'ladi. Yosh bolada kattalari oldida o'zini bilog'on ko'rsatmaslik uchun odobni qarang. Bilsa-da jim turdi. Otasiga bo'lsa o'g'li javob berganda edi Rasulullohning oldida ota xursand bo'lardi. Har bir ota bolasining yutug'idan xursand bo'ladi. Qaniydi, har birimizning bolamiz, o'g'limiz bu yerda yo qizimiz uyda bo'lsa ham xatmi Qur'on o'tib bersa. Qaniydi, har birimizning bolalarimizdan bu qorinlarga o'xshash qorinlar chiqsa, bizga ham izzat va karomat tojini kiydirsa. Amin demaysizmi? Amin. Hammamizning zurriyotlarimizdan hofizlar chiqib, hofizi Qur'on bizga karomat va izzat tojini kiydirsin. Amin ya robbil alamin deng. Har bir ota bolasining yutug'iga xursand bo'ladi. Hazrat Umar aytdi: "Ey o'g'lim" dedi, "agar sen buni bilgan ekansan, Rasulullohni oldida javob berganingda edi. Sening shu javob berishing menga falon narsalardan ko'ra sevikliroq edi" dedilar. Sahih al-Buxoriyda, Sahih Muslimda bu hadis kelgan. Endi ikkinchi hadis Sahih al-Buxoriyda keladi. Payg'ambar alayhisalom aytdilar: "Har kim har kuni erta tongdan 7 dona xurmo yesa", ba'zi rivoyatlarda ajva deyilgan. Ajva Madinaning xos turi. Ajva Madinadan boshqa joyda bo'lmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ajvani yaxshi ko'rganlar, ajvani haqqiga duo qilganlar. Ajva payg'ambar alayhisolamni Madinai Munavvara haqida qilgan duolarning ijobati deyishadi ulamolar. Hadisda esa umum aytilyapti. Har kuni kim, har kim ertalab 7 dona xurmo yesa, unga zahar va sehr ta'sir qilmaydi o'sha kun deganlar. Endi Imom Ahmadning musnadlarida Oyisha onamizdan 3-hadis kelinyapti.
Peygamber aleyhisselam Ayşe anamızga aytayaptilar. Ey Ayşe, kimning uyida xurmo bo'lsa, o'sha uy ahli hech qachon ochachlik ko'rmaydi dedilar. Uyida xurmosi bor odamlar och qolmaydi dedilar. Xurmoni barakasidan ekan bu. Yana bundan boshqa hadislar xurmo haqida ko'p keladi. Juda ko'p keladi. Xurmo haqida oyatlar keladi. Ana shunday oyatlardan birida Maryam binti Imron ummu Isa alayhi salam Hazrat İsa'nın anneleri Meryem anamız İsa'da hamiladır buldu. Ama kız bala o. Turmuşka çıkmagan. Erkek kurmagan. Cebrail aleyhisselam gibi ilka kıldılar İsa'nı. Adamlar gafsuz kıladı. Kız bala tuğuk koydu de. Hali yok. Tolgak tuttu Meryem'le. Hammasi ayette keliyaptı. Meryem suresi de, İbrahim suresi de bu ayetle keliyaptı. Meryem'le tolgak tuttu. Küçü yok. Adamlardan yaşını yattı, avukat yemeken hali yok. Yaş kız, birinci mertte hamiladar buluşu. Hamiladarlar hem abdi hamiladarlık mez. İnsanlar hamiladar bunu yaptı. Allah Ta'ala'nın ilkasıyla Hazreti İsa otasız payda bunu yaptılar. Hurma darahtının astıga vardı. Kur'an mızgı bunu yaptı. Bari hurma darahtının tanesi suyanın kaldı Meryem. Küçü yok. Şimdi Allah Ta'ala etti ki... Ey Meryem ne yaptı? Ey Meryem! Xurmoni tanasini silib ketgin. Undan senga meva tushadi. U senga oziq va quvvat bo'ladi. Maryam Alloh taolo shunchasini qilib bergan qodir zot. Maryam o'zi kuchi yo'q. Daraxtni silkitishga holi ham yo'q. Daraxtni silkimasa ham Alloh taolo unga xurmo berardi. Ammo bu yerda nima ma'no bor, birodarlar? Kasb qilish ma'nosi bor. Mehnat qilish ma'nosi bor. Qush rizq uchun qanot qoqishi lozim bo'lgandek inson ham non uchun mehnat qilish kerak. Bo'lmasa Maryam onamizga Alloh taolo shunchasini qilib berdi, daraxtni silkitmasa ham xurmo tushirib bersa bo'lardi. Yo'q. Insonning sababiga bog'lanadi. Ey Maryam, non kerakmi? Yantoq kerakmi? Bo'yningni cho'z. Daraxtni silkitdi. Daraxtni o'zini borish kela silab qo'ydi Maryam. Xurmo to'kildi. Uni yedi. Unga quvvat bo'ldi. Unga g'izo bo'ldi. Taom bo'ldi, unga dori bo'ldi. Ana shunday xurmoni zikr qiladi. Yoki boshqa oyatlarda Xaybar jangida yahudiylar Xaybarda bekinib olishdi qal'aga. Yahudiylarni qimmatbaho xurmo bog'lari bor, taslim bo'lishmayapti. Allohdan amr keldiki, ular ishonib turgan xurmo bog'larini yarmini kesib yoqinglar. Aslida birodarlar, urush vaqtida ham musulmonlar daraxtni kesishga buyurilmaydilar. Payg'ambar alayhissalom urush vaqtida ham daraxtni kesmanglar deganlar. Yosh bolalarni, din xodimlarini, cherkov xodimlarini, ayollarni, keksalarni o'ldirmanglar deganlar. Qurolni tashlagan askarni o'ldirma deganlar. Qurolni tashlab orqaga qochayotgan askarni o'ldirma deganlar. Asir tushayotgan askarni o'ldirma deganlar. Bu urush qonunlarini yozib berganlar. Hatto urushda ham daraxt kesilmaydi. Lekin nima bo'ldiki Xaybarda musulmonlar katta-katta qimmatbaho navli xurmolarni kesib yoqdilar. Ma qata'atun min linatin aw taraktumuha fi usulha fa bi'iznillahi wa yughziyal fasiqin ma fasiqun ma. Fasiqin. Siz kesmadingiz dedi xurmoni. Alloh taolo aytayapti. Sahobalar xabub qolishdi. Çünkü ular o'rganmagan, urushda ham daraxtni kesmaydi. O'rgan kesishni o'rganmaganlar. Daraxt kesildi. Meva o'tirgan daraxt kesildi. Xurmo kesildi. Xafa bo'lib qoldilar. Alloh aytayotki, sizlar kesmadilaring xurmoni. Yoki xurmoni aslida qoldirmagan ham sizlar emas. Hammasi bizni amrimiz. Fosiqlarni xor qilish uchun hammasi Allohning izni bilan bo'layapti degan ma'noda oyat nozil qildi. Ana endi xurmolari yoqilib boshlaganini ko'rgan, qamalda turgan, taslim bo'lmay turgan yahudiylar hafsalasi pir bo'ladi. Ular shu xurmoga ishontirishgan edi. Foydasi yo'q dedi urushdi. Chunki bizga daromad berilgan bog'larimizni musulmonlar yoqib yo'q qildi deb taslim bo'lganlar. Ammo ular taslim bo'lib shaharni tashlab ketar ekanlar, boshqa tomonda yondirilmagan katta-katta xurmo bog'larini ko'rib battar xor bo'lganlar. Oyat shuni aytayapti. Fosiqlarni xor qilish uchun bo'ldi. Ali yughziyal fasiqin ular xor bo'lishdi. Lina degani xurmoning eng qimmatbaho navi bo'lar ekan.
Ana o'shanda Yahudi har bir oilasiga payg'ambar alayhisolam ruxsat berganlar bittadan tuyaga yuk olib chiqib ketishga, qurolini va boshqa narsani tashlab ketishga. O'shanda Yahudilardan qolgan mol-dunyo musulmonlarning xazinasini to'ldirib tashlagan. O'sha mahallada ham ular boy yashashardi. Mehnat ko'zini bilishgan ekan. Xurmoni lina degan qimmat turi ularda bo'lgan ekan. Mana bu rivoyatni ham eshitdingiz birodarlar. Endi yuqoridagi birinchi rivoyatga qaytamiz. Ammangiz bo'lgan xurmoni hurmat qilinglar deyilyapti. Haqiqatan ham Hazrat Odam bizni otamiz. Hazrat Odam yaralgan loydan ortib qolgani, demak u muannas rotda kelyapti. Jins rotda kelyapti, nahla, ayol kishi. Shuning uchun u bizni ammamiz bo'lar ekan. Endi bu degani birodarlar, daraxtni kesish bizni davlatimiz siyosatida ham yomon ko'riladi. Hozir bir daraxtni kesib ko'ring, balo qolasiz. To'g'ri ham qilishadi. Men shuni hozir haqiqatni aytib bermoqchiman. To'g'ri ham qilishadi. Nimaga? Biz daraxtni faqat karbonat angidrit yutib kislorod chiqargani uchun kesmang demayapmiz. Daraxt bizni ammamiz. Xurmo daraxti. Payg'ambar alayhisolam sizlarga ammalaring dedi. Ya'ni nima vajhdan biz daraxtni hurmat qilamiz? Biz ham daraxt ham Allohning mahluqi. Shu vajhdan hurmat qilamiz. Shu vajhdan kesmaymiz. Ikkinchi vajhi kesmaslikni. Bunda nima ma'no bor? Daraxtni kesma deyishdi birodarlar. Birovning mehnatini qadrlash ma'nosi bor. Daraxt bir odam daraxt ekib, u daraxti odam bo'lguncha 10 yil kerak, 20 yil kerak. 20 yillik mehnat kattaki bir daraxt degani. Uni kesish, uni chopish oson, ammo o'zingiz bir daraxt ekib ko'ringchi. Ekkan daraxtingizni parvarishlab, meva soladigan bo'lguncha unga qarab beringchi. Qancha odamning mehnati ketadi. Hech o'ylamasdan daraxtni kesayotgan odam birovning mehnatini yo'qqa chiqarayotgan bo'ladi. Daraxtni ekkan odamga savob bor turgan edi. Agarchi mevasidan qurt qumursqa yesa ham. Agarchi mevadan qurt qumursqa yesa ham ekkan odamga savob bor turgan edi. Sen birovning mehnatini yo'qqa chiqarma deyilyapti. Endi savol bermaysizmi? Xo'p, domla, bugun xatmona. Bugun duo qilish kerak deyapsiz. Bu xurmo haqida gapiryapsiz. Bu nima bog'liqligi bor? Bog'liqligi endi keldi, ma'lum bo'ldi hozir. Ramazonda avvaldan beri sizga qorilar Qur'onni boshidan o'qib kelishdi. Hozir bo'yi kuzatib o'tiribmiz imom domlamizni. Mulla Shodi Hoji buvamni tipirchilab unga telefon qilib, buni u yoqqa qil, buni bu yoqqa qil topshiryaptilar. Mas'uliyat bor. Noiblarning yilib yugurishini qarang. Nima mas'uliyat bor? Jamoat tinch, go'zal o'tsin xatmona, hamma salomat tarqasin. Bular mehnatmi? Mehnat. O'zimiz kelib turibmiz Ramazon boshidan beri, soatlar oyoqda turibmiz. Bizning mehnatimizmi? Bizning mehnatimiz. Birovnikini emas, o'zimizning mehnatimizni yo'qqa chiqarmaylik. Ozgina sabr qilaylik. Hozir inshaalloh duo qilamiz. Duoda nimangiz bo'lsa, ichingizda aytib turing. Anasning gapini keltirdik. Hozir ushbu xatmi Qur'onning ijobatli duosiga kelib qoldik. Birozdan keyin duoni boshlaymiz. Men albatta xurmo haqida gapirdim. Aslida bugun sizlarga boshqa ma'ruza haqida gapirmoqchi edim. Ammo boya iftorlikda tepada qishloqda ma'ruza qilayotib bir hadisni o'qitdim. O'sha yerdan bu mavzu tug'ildi. Payg'ambar alayhisalom kim bir ro'zadorga iftor qilib bersa gunohi kechiriladi, do'zaxdan ozod bo'ladi. Jannat fikrat deganlarda sahobalar hammamiz ham iftorlik qilib bera olmaymiz-ku deyishganda Payg'ambar alayhisalom xurmoni ko'rsatib Man soma man fattara soiman walau bi tamratin degan ekanlar. Kim bir ro'zadorga bitta xurmo bilan bo'lsa iftor qilib bersa, unga shu va'da beriladi degan hadisni esladik boya. O'zimga ham shu savol keldi. Naqadar jannat arzona birodarlar, bitta xurmo, ana shunday keladigan xurmo. Shunga jannatni olish mumkin bo'lsa. Mumkin. Alloh bilan hammasi oson. Jannat arzon emas birodarlar. Allohning marhamati keng. Agar niyat sof bo'lsa, sof niyat bo'lsa, bitta ro'zadorga bitta xurmo bilan bo'lsa-da iftorlik qilib berib, uni og'zini ochib berib,
cennetini kazanış hiç nasip etmez birodarlar. Allah nasip bulsa. Çünkü dinimizde ameller hacmiga qaralmaydi. Dinimizde ameller egasining niyatiga qaraladi. Bugün ana shunday katta niyatlarda kelib turibmiz hammamiz. Yoshi ruhlarimiz o'tirishdi bir necha soatdan beri. Hozir duoni boshlaymiz. Faqat duodan oldin aytib qo'yaylikki, duo qabul bo'lishi uchun birinchi ishonch kerak. Duoyim qabul bo'ladi degan ishonch bilan duo qiling. Aniq qabul bo'ladi. Ikkilanib qilingan ibodat, ikkilanib qilingan duo qabul bo'lmaydi. Duoyim qabul bo'ladi deng. Duoni qabul bo'lishi uchun avvalambor qalbimizni huzurlab, poklab, qalbda hozir hech kim adovat qoldirmaydi. Qalbimizni duo uchun tozalab olaylik. Chunki hozir qo'lingizni ochganda, qo'limizni ochganimizda Alloh taolo bizni qo'limizga emas, bizni qalbimizga qaraydi. Bizni qo'limizni quruq qaytarmaslik uchun Alloh taolo qalbimizga qaraydi. Buning uchun qalbni pokiza qilaylik. Chunki qalb nazargohi xudovandi karim deydi ulamolar. Alloh taolaning nazari tushadigan joy. Bu yerga hozir farishtalar yog'ilyapti. Farishtalar qalbingizdan o'rin oladi. Agar qalbda birovdan gina bo'lsa, birovdan adovat bo'lsa, foydasi yo'q. Shuning uchun hozir aytmoqchiman. Mening gapimga diqqat qiling. Agar oramizda kimdir, kimdandir xafa bo'lgan bo'lsangiz, qalbingizda saqlab turgan bo'lsangiz, kimdandir arazlagansiz, kimdandir adovatingiz bor bo'lsa, chiqib ketavering. Hozir duoga vaqtingizni sarflamang. Unaqa odam duosi qabul bo'lmaydi. Men bu gapni minbardan turib gapiryapman. Mehrobdan turib gapiryapman. Agar duoyim ijobat bo'lsin desak, hozir sizga soniyalar vaqt beramiz, muhlat beramiz. Qalbingizdan hammani kechiring. Mayli sizni xafa qilgandirlar, qalbingizni og'ritgandir, yuragingizni tirnashgandir, sizga zulm yetkazgandir, sizga azob bergandir, hammasini kechiring. Hammasini kechiring hozir. Ana shunda qalb pokiza bo'ladi va o'sha qalbdan chiqqan duo qabul bo'ladi. Duoni bismillah bilan boshlaymiz. Chunki payg'ambarimiz alayhissalom bismillahsiz boshlangan ish oxirga bormaydi dedilar. Hamd sano bilan boshlaymiz. Hamd sano bilan boshlanib, hamd sano bilan tugagan duo xuddi ikki qanotli qushga o'xshab ko'tariladi. Undan keyin uxroviy narsalarni so'raymiz. Do'zoxdan ozod bo'lishdi. Undan keyin dunyoviy narsalarni so'raymiz. Oxirda esa yana salovat bilan duoyimizni yakunlab qo'yamiz. So'raganimizda o'zimga deb so'ramaymiz birodarlar. Ey Xudoyim, menga ber, menga ber desangiz qabul bo'lmaydi. Bizga deng. Butun musulmonlarga deng. Hozir biz rohat qilib o'tiribmiz bu yerda, lekin ayni soatda tepasidan o'q o'tayotgan uchun tamoqdan bir burdan non o'tmayotgan odamlar yashayapti. Mayli musulmon bo'lmasa ham. Ularning orasida musulmonlar ham bor. Yoki musulmonlar Masjid-i Aqsoni duo qiling. Masjid-i Aqso musulmonlarning yuragi bo'lgan, qalbi bo'lgan masjid yahudiylarning oyoq osti bo'lyapti. Duo qilaylik ularni. Yoki Afg'onistonda duo qilaylik. Och qolishyapti. Qiyin bo'lyapti hammasiga, oson emas. Xorijda yurgan bolalarimizni duo qilaylik. Rossiyada yuribdi. Shu Ukrainada urush bo'lyapti. O'sha yoqqa yurgan bolalarimiz hali kelmaganlar qancha ishda yuribdi. Urush bo'lyapti, ishlayman deb ketgan kelgan yo'q. Duo qilaylik ularni. O'zimizni duo qilaylik. Rahbarimizni duo qilaylik. Muftiyimizni duo qilaylik. Imomlarimizni duo qilaylik. Qozimizni duo qilaylik. Qorilarni duo qilaylik. Otalarni duo qilaylik. Onalarni duo qiling. Ayollarni duo qiling ko'proq. Ayollar bizni ishimizni yarmi ular degan. Ko'proq desa ham bo'laveradi. Hammani duo qilaylik. O'zimizni duo qilaylik. Mamlakatni, rizqimizni, urgutimizni duo qilaylik. Men ham urgutlik bo'lib qoldim biz. Chunki urgutga nima desa yugurib kelyapmiz. Oxiri quloqimiz urgutga tushib qoldi. Kim chaqirar ekan deb qoldik. Ikromjon telefon qiladi, kelamiz keyin. Urgutimiz duo qilaylik. Go'zal go'zal joylari bor. Hammasidan ham go'zal urgutning muxlis xalqi bor. Ahli ilmlari bor. Qori zavodlari bor. Ular duo qilaylik. Va oxir da'vana alhamdulillahi robbil alamin. Duoni men qilishim mumkin, lekin mendan ko'ra haqli duoga zot bor bu yerda. Shu masjid uchun, shu urgut uchun butun umrini sarflagan, soch-soqolini shu yo'lda oqartgan Mulla Shodi Hoji bobom borlar. Bu kishining mehnatlarini ancha biz bilamiz, hozir ham ko'rib turibmiz. Bu odam haqli duoga. Bizlar amin deb turaylik, domlam duo qilsinlar. Maylimi?
Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi. Duo qilaylik. Bo'lmasa menga vakil berdilar u kishi. Bismillah, alhamdulillah, va salatu va salamu ala rasulillah. Alhamdulillahi robbil alamin, va salatu va salamu ala rasulih Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Allohumma ighfir lana ya robbana karim, robbana atina fid dunya hasana va fil akhirati hasana va qina azaban nar. وادخلنا الجنة مع الأبرار اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة وجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم نذر قلوبنا وعقولنا بنور القرآن الكريم وجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم يا محول الحال حول أحوالنا إلى أحسن الحال اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء اللهم ارزقنا إيمانا دائما وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وتوبة نصوحا وعيبا مستورا وذنبا مغفورا وعلما نافعا ودرجة عالية ورزقا حلالا كثيرا طيبا وأولادا صالحين اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رحيم اللهم يا أكرم الأكرمين اللهم يا خير الناصرين ويا أرحم الراحمين ويا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت برحمتك أستغيث سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا رب العالمين يا ربنا كريم اي دعالارني قبول قلغوچ مهربان پروردگار عالم biz gunohkor va ojiz bandalaringni avf ayla ya Alloh sening go'zal ismlaring bor buyuk sifatlaring bor ularni vasila qilamiz ya Alloh kaloming Qur'onni vasila qilamiz xosatan qorilarimiz bu masjidda Ramazonda avvaldan beri o'qib xatm qilgan ushbu Qur'onni xatmini vasila qilamiz ya Alloh Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning zotlarini vasila qilamiz. U zotning muhabbatlarini va u zotga bo'lgan sening muhabbatingni vasila qilamiz. U zotning bizga bo'lgan muhabbatlarini, bizning u zotga bo'lgan muhabbatlarini vasila qilamiz. Ya Alloh, ashobi Kaf, ashob Badrni vasila qilamiz. Iymonimizni, solih amallarimizni vasila qilamiz. Mazkurlarning haqqi hurmati biz gunohkor va ojiz bandalaringni avf ayla. Ya Alloh, biz gunohkormiz, gunohlarimiz ko'p. Ammo biz yaxshi bilamizki, Sayyidimiz Abdulloh ibn Abbosdan rivoyat qilindi. Sening ozgina avfing bizning ko'p gunohlarimizni kechira olar ekan. Ya Alloh, bizni gunohlarimizni ozgina avfing ila avf aylagin. Parvardigor olam, o'zing rozi bo'ladigan jumla xayratga bizlarni muvaffaq ayla. Dunyoning har turli balosidan o'z panohingda saqla. Allohumma waffiqna li solihil a'mal va najina min kulli ahval. Ya Alloh, bu muxlis jamoa senga Sening kaloming'a, sening payg'ambaringa, sening dininga, sening kitoblaringa, malaikalaringa iymon keltirgan va muhabbat qo'ygan muxlis bir qavm. Imomiga ergashgan, imomiga ishongan, imomiga suyangan va imomini himoya qilgan, imomini yaxshi ko'rgan muxlis bir qavm. Ya Alloh, imomi ham bu masjid va bu qavm uchun xizmat qilgan, bir-biriga sadoqatli, muhabbatli bir jamoa. Ya Alloh, ya Rahman, ya Rahim. Mana shu muxlis jamoa bilan bugun ko'paylashib turib, xatmi Qur'ondan keyinga ijobat bo'ladigan duo deb niyat qilib va ishonib gumon qilib o'zingdan so'raymiz. Jumla bemorlarimiz dardlariga o'zing shifoyi komil va shifoyi ojil bergin. Ya Robbil alamin. Farzand so'raganlar bor ekan, bemorlar, operatsiya bo'ladiganlar, Abdulloh tog'amizning haqlariga shifo so'rab o'zingdan duo so'raymiz. Ish boshlayotganlar bor ekan. Abdulla Rais bova bemor ekanlar, farzandlari, otalari haqlariga mushkuli borlar va boshqalar duo so'rayapti. Parvardigor olam, ya Alloh, ya Rahman, ya Rahim. Biz bandamiz, biz nuqsonlikmiz. Mabodo nuqsonimizga borib, unutgan joyimiz bordir, xotirlamayotganlarimiz bordir. Ammo hamma senga voqif, senga ma'lum.
Parvardigor olam, hammaning haqlariga duo qiluvchilardan ayla bizni va duolarimizni qabul qil. Musofir joyda ishlab yurgan vatandoshlarimiz, o'g'il qizlarimiz bor, yoki ilm olib, talib ilm buyurganlar bor. Qayerda bo'lsalar ham, umrada ziyoratda yurganlar bor. O'qiyman deb yurgan, Turkiyada, Misrda, boshqa joyda ta'lim olayotganlarimiz bor. Farzand talablarga solih va soliha farzandlar bergin. Ularning orasida Abdulqodir o'g'limizga ham ya Alloh o'zing shifoi kamil ber, o'zing solih va soliha farzandlar ato aylagin. Parvardigor olam, vatanimizni gullatib yashnat. Xalqimizni muxlis qil, boy va saxiy qil. Xalqimizni bir-biriga muhabbatli, ittifoqli qil. Ahli ilmlarimizni ko'paytirgin, qorilarimizni ko'paytirgin. Bizga Qur'onni ixlos bilan, muhabbat va shitob zavq bilan o'qib bergan bu qorilarimizdan rozi bo'l. Qorilarimizni qori qilgan ustozlari va ota-onalardan rozi bo'l. Ularga berilgan karomat va izzat tojingdan ey Robbim, bizlarga ham qori farzandlar berib, bizlarga ham o'z tojlardan nasiba ber. Ya Alloh, ya Rahman, ya Rahim. Qavm ixlos bilan qorilarga iqtido qildi. Qur'onni eshitdi. Bularni hammalarini qalblariga, quloqlariga Qur'on oyatlari kirdi. Ya Alloh, qalblarini poklagin, munavvar aylagin. Qalblarning nuri yuzlariga nur berib, yuzlari munavvar bo'lsin. Hayotlarida Qur'onning osoyishtaligini, sakinatni topsin. Ishlarida, tirikchiliklarida, savdolarida, sanoatlarida Qur'onning barakasini topsin. Xususan mana shu masjidni qurgan, unga qurilishda xizmat qilgan, hissasini qo'shgan har bir ahli iymon, ahli islom musulmon birodarimizdan rozi bo'lgin. Parvardigor olam, bu yerda sanoat zonasi ishlayotibdi. Butun xalq tadbirkor, hamma butun tadbirkorlarning tadbirlariga, tirikchiliklariga, sanoat, tijoratlariga barakani yog'dirgin. Hammalari xayrli ishlarga bosh-qosh bo'lsinlar. Ya Alloh, topganlari o'zlariga va zurriyatlariga buyuradigan, xayrli ishlatiladigan bir buyuk ne'mat, buyuk bir rizq bo'lishini o'zing nasib aylagin. Parvardigor olam, bandangmi, sendan umid qilamiz, sengagina suyanamiz, sendangina so'raymiz. Bizlarni Parvardigor olam yaxshilikka burib qo'ygin. Bizlarni solihlarga do'st qilgin. O'zlarimizni solihlardan ayla. Parvardigor olam, zurriyatlarimizni, farzandlarimizni solihlardan qil. Ulardan bizga faqat ko'z quvonchini ato et. O'zlarimizni taqvodorlarga peshvolardan qilgin. Davlat rahbarining olib borayotgan xayrli ishlarga o'zing madadkor bo'lgin. Xalqimizni shu mamlakat deb, shu xalq deb, shu jamiyat, shu din deb xizmat qilayotgan har bir bandangning qadamini g'olib qilgin. Ya Alloh, ya Rahman, ya Rahim. Muhtojmiz. Ehtiyojlarimizni sengagina havola qilamiz. O'zing bizlarga rahm qil. Duolarimizni qabul ayla. Yosh ulug'larimizni ko'paytirib bergin. Umrlarini uzoq qilib bergin. Ularni bizga davlat va baraka qilib bergin. Yoshlarimizga shijoat ber, ya Alloh. Vatanni sevgisida, dinni xizmatida, xalqning manfaatida hammalarini kamarbasta bo'lishlarini nasib ayla. Parvardigor olam, ya Alloh, ya Rahman, ya Rahim. Bizga haj yo'llarini ham ochib bergin. Masjid-i Aqsoni ham yo'llarini ochib bergin. Ya Alloh, musulmon yurtlarni, bu muqaddas makonlarni kuffarning qadamidan, juhudning qadamidan o'zing himoya qilgin. Ya Alloh, ya Rahman, qayerda zolimning changali bo'lsa, zolimga o'zing kifoya qilgin. Mazlumlarning tarafini olgin. Mazlumlarga o'zing yordam bergin. Parvardigor olam, O'zbekistonni gullatib yashnat. Ya Alloh, xalqimizni gullatib yashnat. Dinimizga quvvat ber. Ahli ilmlarimizni ilmlarga sodiq ayla. Ilmlarga taqvolarni ziyoda qilib bergin. Muftiy hazrat, diniy idoramiz, yurtimizdagi imom domlalar, ustozlar olib borayotgan din da'vati yo'lda Parvardigor olam, ularni doim hissalik, shijoatli qilgin. Ya Rabbi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadislarda aytdilar. Jannatga eng avval kiruvchi ikki toifa jannat eshiklari oldida bir-birlariga ikrom, iltifot ko'rsatar ekan. Ahli ilm bilan boylar bir-birlariga. Biri aytar ekanki, sizning himmatingiz bo'lmasa o'qiy olmasdim. Yana biri aytar ekanki, sizning ta'limingiz, da'vatingiz bo'lmasa saxovatni bilmasdik. Parvardigor olam, bizlarni mana shu toifalardan qilgin. Bolalarimizdan olimlarni, boylarni chiqarginki, ular bizga ya Robbal alamin faqat yaxshi nom, duo, xayrli gaplar keltirib bersin. Parvardigor olam, Urgutdan mana kecha bir qancha ziyoratchilarimiz Makka mukarramaga, Madina munavvariga jo'nab ketdilar. Ularni umralarini oson va qabul ayla. Salomat vatanga qaytishlarini nasib qilgin.
Bu Urgut'ta bizi dostlarımız var, ülkelerimiz var, kadirdanlarımız. Hammalarını haklarına bu cemaatle, ey Rabbim, özünden dua sorayımız. Bizim muhabbetimizini, bizim ittifakımızını, aki ülkeçiliğimizini berdevam ebedi kılgın. Bunların muhabbetlerine yereşe, zürriyatlardan, ahli ilimlerini, Kur'an hafızlarını, çıkışlarını özün nasip kılgın. Kazdamlarımız vilayette ve bu tümende Mulla Şadi Hacı Boğam, bunların naipleri var. Kanca yardımcı, tümendeki imamlarımız, Samarkand, en mehçidi köp vilayet. Hammalarını ya Rabbi özün kolla kuvvetlegin, din yolda kılatken hizmetlerden razı bulgin. Allahümme inna nes'alukal affa vel afiyya fi d-dini ve d-dunya vel ahira. Ve sallallahu ve selleme ala seyyidina ve mevlana Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Ya Allah, ben şu Ramazan boyu taşkarada bizde emin erkin namaz okuşumuz için ayağda tik durup hizmette bulgen hadimler var. Hamma içki işler hem, hakimiyet hem, mahalle hem, başkalar hem. Onlardan razı bul. Onlarının köpçülüğü roza tutuştu. Roza bulgen hallarda hizmet kılıştı. Ya Rab, onlarga hem ailevi, hatır, cemli, baxt, saadetlerini ziyade kılıp vergin. Onlarının hem ferzantlardan, karılarını çıkarıp, onlarını nimetlendirgin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bir rahmetike ya erhamer rahimin.